Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazi farada aleyna siyama şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed allazi senne lana qiyama şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Siz bilan biz xulqlanish deb nomlangan silsila suhbatlarida Habibimiz, Nabiyimiz, shafoatchimiz, yo'lboshchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning Allohning go'zal ismlaridan olgan xulqlari, o'zlarining sifatlari o'rnak tarzida biz uchun nihoyatda zarur ekanligini aytib, o'tgan suhbatlarimizda u zoti va barakot alayhi salatu vasalomning go'zal xulqlaridan ba'zi namunalar haqida ojizona so'z yuritgan edik. Bugun ana o'sha suhbatlarni Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ojizona tarzda qo'ldan kelganicha davom ettiramiz. Suhbatni Rasul Akram alayhissalotu vassalomning ummatlariga shafqatlari to'g'risida, shafqat ko'rsatganlari to'g'risidagi ma'lumotlar bilan boshlaymiz. Bu haqida Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zi marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum wa harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sizlarga batahqiq o'zlaringizdan bo'lgan rasul keldi. U rasul nabiyga sizlarga og'ir keladigan narsa juda ham tashvishlidir. Ya'ni sizlarga hech qanday og'irlikni ravo ko'rmaydi. Harisun alaykum. Sizlarga manfaatli narsalarga o'ta harisdir. Nima bo'lsa bo'lsin, sizlarga ozgina bo'lsa ham manfaat bo'lsin, yaxshilik bo'lsin degan niyatda bo'ladi. Va mu'minlarga mehribon, rahimli bir zotdir. Ushbu oyati karima Rasul Akram alayhissalotu vassalomning siz bilan biz ummatlariga qanchalik shafqatli zot ekanlarini yorqin ko'rsatib beradi. Ummatga og'ir botadigan, mashaqqat bo'ladigan, qiyinchilik bo'ladigan har bir narsani u zot istamaydilar. Ummatga yaxshilik bo'ladigan, yengillik bo'ladigan, osonlik bo'lib tug'diradigan har bir narsaga o'ta qiziqqan, haris, ana shunga oshiqqan bir zot bo'ladilar. Shu bilan birga mu'minlarga mehribon, o'ta mehribon, o'ta rahimli bir zotdirlar. Ana bu oyati karima Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning siz bilan biz ummatlariga qay darajada shafqatli ekanlarini yana bir bor ko'rsatadi. Rasuli Akram alayhissalotu vassalom o'zlarining bir qancha hadislarida ham ummatlariga shafqatlari qay darajada ekanligini bayon qilib berganlar. Ana shunday hadislardan birida u zoti va barakot marhamat qilib aytadilar: Li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Ta'ajjala kullu nabiyyin bi da'watihi. Wa amma al-ana ikhtaba'tu da'wati
şefaaten li ümmeti yevmel kıyameti. Her bir nebinin kabul boladigan, kabul bolishi de şubha yok, duası boladı. Her bir nebiye Allah bir duanı beredi, baş dua. Şunu kısa, kabul bulmasından ilacı yok. Allah'ın vadesi var. Ana şunday duanı her bir nebi, yani barcha nebiler özlerinin mazkur kabul bo'lishida şak şubha to'siq yok dualarını qilishi bo'lgan. Hammasi qilib bo'ldi. O'zlari ham ketdi, ummatlari ham ketdi, duo ham ketdi. Ammo men dedilar Rasul akram alayhisolatu vasallam, ana shu qabul bo'ladigan duoyimni qilmasdan bekitib qo'yganman. Qiyomat kuni ummatimga shafaat bo'lishi uchun umidvorman. O'sha kuni qilaman. Mana ummatimdan qaysi bir inson Allohga shirk keltirmasdan o'lsa, ana shu duodan nasibador bo'lishi haqiqatdir dedilar. Ana Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni siz bilan biz ummatlariga shafqatlari, mehrlari, rahmlari, muhabbatlari qay darajada? Insoniyat tarixidagi barcha anbiyolardan farqli o'laroq o'zlarining bosh duolarini berkitib qo'yganlar. Qiyomat kuniga atab qo'yganlar. Ana shu qiyomat kunida siz bilan biz gunohkor ummatlarni shafoati uchun saqlab qo'yganlar. Allohga shirk keltirmay o'lgan ummati Muhammad borki, ana shu qabul bo'lishida shubha yo'q, shafoat duosidan nasibador bo'lishiga umidvorlik bor. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni ana shu shafoatdan bahramand bo'lish, o'sha duoni taxtiga kirish va shuni sharofatidan do'zaxdan qutulib, jannatdan joy olishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Boshqa bir hadislarida Rasuli akram alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilar. Men ummatlarim to'g'risida o'ylar ekanman. Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimda İbrahim aleyhisselamını tilidən aytkən ayetini eslədim deyidilər. Yəni şunu tilavat qıladılar. Auz billahi minə şeytanirracim. Rabbi innahunna adnalna kəthiran minən nasi. Fəmən tabi'ani fəhüvə minni. Və mən əsəni innəkə rəufur rahim. Gafurur rahim. İsa aleyhisselam aytkənlər. İn tuazzimhum fə innahum ibadük. وَاِنْ تَغْفِرْهُمْ فَاِنَّكَ اَنْتَ الْعَز۪يزُ الْحَك۪يمِ Her bir nebi özünü ümmetine şefik, mehriban. Her bir nebi özünün ümmetine yakşilik kılışı, akıbeti güzel buluşunu isteydi. Çünkü her bir koludan kegen işini kıladı. Ana enbiyalarının otası İbrahim aleyhisselam dua qilgan ekanlar. Rabbim, mana bu but sanamlar juda ko'p odamlarni yo'ldan adashtirib yubordi. İbrahim aleyhisselam vaqtida haqiqatan but sanam nihoyatda ko'p bo'lgan. Har qadamda bo'lgan. Odamlar o'shularga topingan, o'shularga cho'qingan, shularga ibodat qilgan. Shundan shikoyat qilyaptilar. Mana bu butlar ko'p odamlarni zalolatga ketkazdi. Endi bu yog'iga kelsak, kim menga ergashgan bo'lsa, bu mandan. Uni holi inshaalloh yaxshi. Lekin menga osiy bo'lganlar, isyon bo'lganlarga sen o'zing g'afursan, rahimsan. Mag'firat qiluvchisan, rahim qiluvchisan. Menga osiy bo'lganlarni ham mag'firatingga olgin, rahmatingga olgin degan duoni qilganlar. İsa aleyhisselam bosa ummatlariga ishora qilib, Rabbim
agar azoblaydigan bo'lsang, u hammasi o'zingni banding. O'zing bilasan. Endi mag'firatinga olaman desang, o'zing azizsan, hakimsan degan duoni qilganlar. Mana shu duolarni qilib turib, duolar haqidagi oyatlarni o'qib turib, Rasul akram alayhissalotu vassalom yig'ladilar. Ummatim, ummatim deb turib qattiq yig'ladilar. Shunda Alloh taolo Jabroil farishta alayhissalomga, Jabroil, sen Muhammadni oldiga bor. Men bilib turibman, lekin so'ra, nima uchun yig'ladi ekan? Ya'ni Rasulullohni nima uchun yig'laganlarini Alloh o'zi biladi. Bilib turib yana Jabroil alayhissalomga aytibdiki, borib so'ragin, nimaga yig'lading deb so'ragin. Jabroil alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga keldi. Kelib, nima uchun yig'laganlari haqida so'radilar. Nabiy alayhissalotu vassalom nima uchun yig'laganlari to'g'risidagi xabarni aytdilar, yuqoridagi gapni. Ummatlari uchun yig'laganlari, ummatlariga shafqat qilayotganlarini aytdilar. Jabroil alayhissalom borib, bu o'zini gap nimaligini bilib turgan Allohga haligi gapni yetkazdilar. Shunda Alloh aytdiki, Jabroil, Muhammadni huzuriga qaytib bor. Aytgin, biz uning ummati to'g'risida qilayotgan orzusini ushatamiz. Unga yomonlik qilmaymiz dedi. Ana Rasul akram alayhissalotu vassalomning ummatim, ummatim deb yig'lashlari, Alloh taologa iltijo qilishlari, ummatlariga shafqat qilishlari, rahim ko'rsatishlari mana shunday Alloh taoloning buyuk va'dasi bilan toj kiydi. Alloh o'zi va'da berdi. Muhammad alayhissalotu vassalomning ummatlari to'g'risida xafa qilmaslik. O'sha so'rayotganlarini berish, bu borada yomonlikni ko'rsatmaslik va'dalarini berdi Alloh taolo. Mana shunga o'xshagan Rasul akram alayhissalotu vassalomning shafqatlari har bir narsada ummat uchun yaqqol ko'rinib turadi. O'tgan suhbatlarimizda aytdik, u kishi doim ikki ishni, birini tanlashni iroda qilsalar, yengilini tanlar edilar. Nima uchun? O'zlariga emas, ummatga yengil bo'lsin deb. Og'irini men tanlasam o'zim qilaveraman, lekin ummat qiylanib qoladi deb yengilini tanlar edilar. Doim ruxsatni yengil tarafga burar edilar. Mana shu, xuddi mana shu shafqat, mana shu rahim ummatga yengil bo'lishini irodasi aynan bugungi siz bilan biz taroveh namozi deb o'qib turgan namozimizda ham bo'lgan. Rasul akram alayhissalotu vassalom bir kecha shu Ramazonning kechasida taroveh namozini o'qiganlar. Odamlar Rasulullohning xabarlarini eshitib ertasiga bir guruh iqtido qilishgan. Tong otgandan keyin butun shahar bo'yicha gap tarqalgan. Kechasi Rasululloh alohida Ramazonning namozini o'qibdilar, odamlar iqtido qilibdi deb. Ertasiga odam yana ko'paygan. Indiniga undan ham ko'payib, masjidga sig'may ko'chalarga chiqib, nariyoqqa odamlar yig'ilib ketgan. Rasul akram alayhissalotu vasallam chiqmaganlar, hujrada o'tiraverganlar. Odamlar yo'talishni boshlashgan. Yo'talam ta'sir qilmaganlar chiqmaganlar. Keyin oxiri hazrati bularga aytishgan, chaqir endi ta'sirni, hazratni. Deganda borib, shunaqa deganlarda yo'q, men chiqmayman. Agar chiqib yana shu holda namoz o'qiydigan bo'lsak, Alloh buni farz yoki vojib qilib qo'ysa, ummatga qiyin bo'ladi deganlar. Ana ummatga demak, Alloh o'zi buyurmasa, Rasululloh qiyinni so'ramaganlar hech vaqtda. 5 vaqt namoz. Me'rojda Alloh bilan me'roj bo'lib, o'sha yerda roz aytilganda farz bo'lgan. Dastlab 50 martaga farz bo'lgan, kuniga 50 marta namoz o'qish. Yo'lda Musa alayhissalom uchrab, nima bo'ldi deganlar. Shunaqa 50 marta namoz yo'q, orqaga qayt.
borib ozayishini so'rab, men boshimdan o'tgan, odamlar chidamaydi bunga. Qaytganlar ozaygan, yana qaytganlar ozaygan, oxiri 5 taga tushguncha borib kelib turganlar. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam ummatlariga shafqat, yengillik yaratish maqsadida Allohning huzuriga bir necha marta qaytib 50 dan 5 gacha tushguncha demak harakatda bo'lganlar. Sahih hadislarda shu narsa kelgan. Musa alayhisolam meni boshimdan o'tgan, bu ham ko'p deganda, yo'q bo'ldi endi uyalaman qolganiga. Mana shu qoldi deb, mana shu demak Me'roj kelsasida 5 vaqt namoz farz bo'lishida ham Rasul akram alayhisolatu vasallamning siz bilan biz ummatlariga shafqatlari, mehrlari, yengillikni istashlari demak namoyon bo'lgan. Bu ma'noda har qancha gapirsak oz, Rasul akram alayhisolatu vasallamning ummatim deyishlari, ummatni eslab yig'lashlari, ummatga yengillikni istashlari, shafqat qilishlari buyuk darajada bo'lgan. Alloh u kishiga salovatu salomlarini to'ratokus qilib yuborsin. Ikkinchisi Rasuli akram alayhissalotu vasallamning shijoatlari haqidagi qisqacha ma'lumotlar. Hadislarda kelgan kana nabiy sallallohu alayhi va sallam ahsanan nasi xulqan va ajwadahum va asja'ahum. Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlarning eng xulqi, axloqi go'zali edilar, eng saxiysi edilar va eng shijoatlisi edilar. Haqiqatan Rasul akram alayhissalotu vasallamning shijoatlari oldida boshqalarning shijoati ip echolmay qolar edi. Bu hayotiy voqealarda juda ko'p marta yuzaga chiqqan, hamma ko'rgan, bilgan, tan olgan rivoyatlar qilgan. Shunday rivoyatlardan birida aytiladiki, bir kuni kechasi qattiq dahshatli ovoz chiqib, Madina aholisi hammasi tashvishga tushdi. Nimadir bir katta falokat yuz berdi. Dushman bosib kelyaptimi yoki boshqa bir balo ofat bo'ldimi? Hamma yarim kechada qiyin ahvolda qoldida, ko'chaga chiqib shu nimaligini bilishga hamma tipirchilab yugurib qoldi. Hamma tashvishda, hamma g'am-g'ussaga botgan, hamma qayg'uda, kechasi nima qilishini bilmaydi. O'sha ovoz chiqqan tarafga qarab ketishyapti. Ketishayotganda u yoqdan bir otliq kelyapti. Yaqinlashib kelib qarasa Rasululloh alayhissalotu vasallam, qo'rqmanglar, qo'rqmanglar, hech gap yo'q, qo'rqmanglar deyaptilar. O'zlari Abu Talha radhiyallohu anhu ning otlarini egarsiz yaydoq holda minmoganlar, bo'yinlariga qilich osilgan. Odamlar o'zini o'nglab nima bo'lyapti ekan deb chiqquncha u kishi yetib borgan ekanlar. Yetib borib xabarni olib, bir xavf, xatar, boshqa narsa yo'qligini bilib, tezroq odamlarni tinchitay deb yana otni yaydoq holida, egari yo'q, jabdug'i yo'q holda choptirib bo'yinlarida qilichlar bilan Madinaga qarab kelayotgan ekanlar. Ana o'shanda qo'rqmanglar, qo'rqmanglar deb to'xtatib, odamlarni tinchlantirib, hammani yana uylariga kirishlarini ta'minladilar. Ana qorong'i kechada ko'pchilik nima qilgan paytda u kishi hech narsani o'ylamasdan xalqni manfaatini o'ylab ko'rsatgan jasoratlaridan bitta namuna. Dushmanlar bilan bo'ladigan janglarda ham Rasul akram alayhissalotu vasallamning jasoratlari, shijoatlari hammaga o'rnak bo'lib turar edi. Sahobalar aytadilarki, urush qizib ketsa Rasululloh bilan himoyalanardik. Ya'ni u kishining orqasiga to'g'lar degan gap bu. Agar bizdan kim shijoatchi bo'lmasa, shijoatli bo'lishni istasa, u kishidan taqlid qilar edik. U zotdan o'rnak olar edik. U zotga demak shogird tushar edik degan ma'noda. Mana shu shijoatni eng yuksak namunalaridan biri Havazon qabilasi bilan bo'lgan jangda namoyon bo'lgan. Hunayn degan joyda Makka fathidan bir necha kun o'tgandan keyin musulmonlar Makkani fath qilib, Makka aholisidan ko'p odamlar
musulmonlikka kirib 10 mingdan ortiq lashkar bo'lib musulmonlar g'alaba nashidasini surib endi bizga teng keladigani yo'q hammasini adabini beramiz degan niyatlari bilan turganda birdaniga mana bu Toyib tarafda Havazon degan qabila qolganlari qochgan qutganlari hammasi juda katta askar to'plabdi urushga tayyorgarlik ko'ryapti ekan o'qib yuboramiz deyapti ekan bu qilib yuboramiz deyapti ekan degan ma'nodagi xabarlar kelgan shunda rasuli akram alayhissalotu vassalom o'sha tarafga chiqishga qaror qilganlar endi hamma kechagi g'alabadan keyin botir bo'lib qolgan hamma qo'shilib chiqqan shu gururlashib ketayotganda u havazonliklar yo'llarda daralarga tog'larni orasiga pistirmalar qo'yishib qo'ygan ekan kamonchilarni boshqalarni bular hali hech narsa yo'q bemalol qurol aslahaga muncha e'tibor bermay ketayotganlarida birdaniga o'q yog'dirishib qolgan hujum qilishib qolgan ana haligi to'polonni ichida hamma ola tasir bo'lib qochishga turgan hamma qochgan rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari qolganlar voy odamlar man palonchiman man payg'ambarman man Abdulmuttolibni o'g'liman to'xtanglar qayerga qochyapsizlar desa ham birov qaramaganlar u zot shu gaplarni aytaverganlar atroflarida bir necha kishi qolganlar abu sufyon ibn haris degan yangi musulmon bo'lgan qarindoshlaridan u kishini jilovlarini ushlab turgan yana bir ikkitalari demak o'sha u kishini atrofida qurshab turishganlar amakilari abbosga aytganlar san jar chaqir odamlarga falonchilarni chaqir qaytishsin degan u odamni ovozlari kuchli jarangdor bo'lgan chaqirganlar xullas to'stopalon bo'lib ketganda rasuli akram alayhissalotu vassalomning o'sha yerda sobit turishlari mag'lubiyatni oldini olib qolgan qochib qochib borib qarab rasululloh orqada emishlar qochmabdilar ekan deb bir biriga aytib sekin sekin odamlar qaytishni boshlashgan keyin yana to'planishib turib yana keyin dushmanga qarshi kurash borgan g'olib kelingan mana bunga o'xshagan demak jasorat ma'nolari rasuli akram alayhissalotu vassalomning hayotlarini har lahzasida bo'lgan shijoat qo'rqmaslik allohga tavakkal qilish rasuli akram alayhissalotu vassalomning bosh sifatlaridan siymolaridan bo'lgan yana ulamolarimiz rasuli akram alayhissalotu vassalomning saxiyliklarini ham alohida ta'kidlashadi o'sha ajvadun nasi degani odamlarning eng saxiysidir degani rasuli akram alayhissalotu vassalom odamlarning eng saxiysi odam bolasining eng saxiysi hisoblanadilar bu to'g'risida ko'p gapirdik gapimizda aytganmizki u zotdan birov bir narsani so'rasa yo'q demaganlar ikki tog'ni orasidagi qo'yni bitta odamga hadya qilib yuborganlar Uhud tog'ini Alloh menga tillo qilib bersa kechgacha ur bitta donakcha ham qolmasida odamlarga bo'lib beraman deganlar Sufyon ibn Umayyaga dunyoda eng yomon odam bo'lib ko'rinib turganlarida bergan o'ljalaridan keyin eng yaxshi odam bo'lib ko'rinib qolganlar sahih hadislarda aytiladiki kana rasululloh sollallohu alayhi vasallam ajvadan nasi odamlarni eng saxiysi edilar ramazon kirsa jabroil alayhissalom kelsa jabroil alayhissalomga qur'onni o'qib dars qilishsa undan ham saxiy bo'lib ketardilar saxiylikda esgan shamoldan tez bo'lardilar deyiladi rasuli akram alayhissalotu vassalom o'z hadislaridan birida aytadilarki saxiy odam Allohga yaqindir jannatga yaqindir odamlarga yaqindir do'zaxdan uzoqdir baxil odam Allohdan uzoqdir jannatdan uzoqdir odamlardan uzoqdir do'zaxga yaqindir deydilar johil saxiy Allohning huzurida obid baxildan afzaldir deydilar ana saxiylik bobida rasuli akram alayhissalotu vassalom mana shunday go'zal bir tarzda demak sifatlarga ega bo'lganlar
bu narsani hayotga tatbiq qilganlar. Siz bilan biz ummatlariga bu narsani alohida hadislarida qoldirib, siyratlari sifatlarida qoldirib, ularga amal qilib yurishimizni tavsiya qilganlar. Demak, siz bilan biz ummati Muhammad alayhisalotu vasallamga mansub kishilar, u kishini shafqatlaridan umidvor bo'lishimiz, shafoatlaridan umidvor bo'lishimiz, o'zimiz uchun eng mehribon zot ekanliklarini bilishimiz kerak. Shuningdek, aytib o'tdik shijoatlari va saxiyliklari. Rasululloh aytadilarki, dunyoda eng saxiy zot Allohdir. Allohdan saxiy zot yo'q. Odam bolasining ichida men saxiyman dedilar. Inson zotining ichida eng saxiyisi menman. Mandan keyin sizlarning ichingizda eng saxiyisi bir odamiki ilm olib o'rganib olim bo'ldi va ilmini nashr qildi. Ilmini odamlar o'rtasida tarqatdi. Ana shu odam eng saxiydir. Qiyomat kunida yolg'iz o'zi bir ummat bo'lib tiriladir dedilar. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning saxiylikka da'vatlari, ilmga, ma'rifatga, ilmni nashr qilib tarqatishga da'vatlari mana shulardan iborat ekan. Bularning hammasi siz bilan bizga o'rnak, chunki u zotni siyratlari, sifatlari, tarixlari, hayotlarini o'rganishimiz faqat va faqat o'rnak uchun, go'zal o'rnak uchun ana shu o'rnakni o'zimizga singdirishimiz, hayotimizga tatbiq qilishimiz uchundir. Alloh subhanahu va taolo barchamizni Rasul akram alayhisolatu vasallamning shafqatlaridan, shafoatlaridan bahramand bo'lishimizni nasib etsin. U kishini shijoatlaridan, saxiyliklaridan bizni ham nasibador qilgan bo'lsin. Rasul akram alayhisolatu vasallam oziq-ovqat ma'nosiga, ovqatlanish odoblariga, axloqiga alohida e'tibor berganlar.